Ha, bo'pti, mayli, bitta like bosib qo'yaverasiz endi indamasdan. Erkak kishi ish tanlamaslik kerak. Men uni qilmayman, men buni qilmayman. Erkak kishimi? Erkaklik jihati bormi, qilaverish. Qadrdon, jigini suqurib yuborish. Mana shunaqa. Ariqqa bunaqa musor, paket, bunaqa narsalar tashlash inson zotiga to'g'ri kelmaydi. O, dalishi ketgan. Xudo xolasa go'zal qilib, qiz bola qilib tozalaymiz. A, Ahmadjon, like bosinglar deb qo'y. Mana qadrdon ko'rdingiz, hech qatim kamayib qolgani yo'q. Eng asosiysi o'g'il bolamiz, erkak kishimiz ozgina insof, g'urur, erkaklik jihati bo'lishi kerak. Xudo xolasa ariqlarimiz chiroyli bo'ldi. Bizdan uzoqlashmang, yoqqan bo'lsa bitta поддержка qilib like bosib qo'yasiz. Sog' bo'linglar.